aktrisa, xonanda Durdona Qurbonova Instagram sahifasida san'atdan ketgani haqidagi gap-so'zlarga aniqlik kiritdi. Uning so'zlariga ko'ra, intervyu berganida ham san'atdan ketgani haqida gapirmagan. Aktrisa ro'mol o'raganidan so'ng san'atni butunlay tark etadi. Ungacha ijod qilishda davom etadi. Durdona Qurbonova bu kun qachon kelishini faqat Xudo bilishini aytgan. Yo'q, intervyuda ham san'atdan ketdim demaganman. Qachonki ro'molni yechmaydigan bo'lib o'raganimda ketaman. Ungacha san'atda ijoddaman. Bu kun qachon kelishini Xudo biladi, deydi u.